oltidan ozroq yo'lini qilamiz aka. Kelishalanar. 4000, 4500 puli borga. Bankdan bo'lsa chiqaveradi. Bilti navbatdagisi, ayz obunachilarimiz sizlarga ko'rsatadiganimiz oppoq qinasi, yili yurganiga. Lekin 15-yil demaylar u, buni meninglar, xudo xolasa, yaxshi hafta. Sparkda avtomat karobkaligi bilan davom ettiramiz do'stlar, 19-inchi. Assalomu alaykum do'stlar, yana bir bor hammaga Farg'onadan navbatdagi videorolik ko'rib turganlaringizda bozor oxirladi. Daha halde sile soruyan sile kitken avtomatik adasyonum cagallam diyen umidde mi? Şurasıyla nasıl etti? Gentry, Cobalt, Matiz'den siyom kebildi. Sparkler kursatken ben variant soruyan dostlarımız ki variant varlardı da. İnşallah hemen komentarlarda kim nime soruyan bilsa bahalı kudret hareket kıyan biz. Bunu bahalı sile ile böyledi. Like ya ki dislike. Elbette kanalıya abone buluş. Komentariyalarda yozib qoldirasizlaringizni umidda. Video roligimizni boshlaymiz sizlar. Obunachilar 2015-yilgi Gentra'ni ham bir ko'ringlarchi, stalnoy rangda. Xudo xolasa bu o'zimiz obunachilar. Epika diskalar qo'yilibdi. Probegi qanaqa edi? Eshigi ham og'irgina, shunchasi ham bor ekan. 234 ming yurganmi? 334 ming probegi bor. Baki o'ylar bukilgan. Bukiladi. Kardinardan chexol, yaxshi chexol barra bor. Tarpet kafşifkeler yaxşı. Audi sistemi degendik. Oldu orqasını açalımız. Toyota'ydı. 7'lik uğruyları bu arayken. Yani. Çünkü ana eti buldum. Aka motoru Hadaway'da çıkama yok mu? Dehizol eti. 1.8 motor. Akümülatörü yaxşı. ABS. Kondisyoner. Bu ne de? Kraska bitne olarak ne kadar? İkide detaylı kraskası var. Kaç detaylı? Kanot ile kapot. Alt tomonda? Ha, o'ng tomon. O'ng tomon qanot i kapotda. Tushunarli. Hujjatlardan muammo bo'lmaydimi aka? Hujjatlar behijolat. Gazi temir. Orqa polli. Go'zal. Aka buni narxiga bir yaqin qilib aytaylik, sotaylik. 9 kam bor. 9 kam bor. To'g'ri bo'ldim bozorda aka. 8.5 qildi. 8.5 qildi, berilmadi. Usti yursa gaplashamiz. Bir 5000, 6000 puli bor, variantlarsi yaxshisini berish bo'ladi. Ha, banki bor. Bankidan 6 oylik bank. O'shna ekan. 6.5 bersa, izib olamiz shunaqa? Yo'q, 6 bersa. Ha, 6 bersa? Qo'yamiz. Qo'yamiz izib ola. Do'stlar, telefon qilasizlar, kelishilanadi egalaridan. Nomerda aytib qo'yamiz. 90'lı. 782. Selamun aleyküm. Sizinle 782. 57-55. 57-55 rakamlarına bağlanıp savdolaşıp görürsünüz. Daha halası. Dehkondan tayyor banki bilen sonra yenge. Yaxşı halat deyken. Altıdan azra yolunu kılabiz ne ki? Keleşelen abi. Şimdi bu Nespil'den Konya'ya Nespil oyma oyna kemuzlar bile yapışı orası. 2015 yıl dostlar sizler görüp durgen centri. Çıralı kılıp namarot kılıngen eken. Ramon Fara koyulgen. 222 diske koyulgen avtomaşine. Mokri asfalt rengde. Avtomat karobke yani euro avtomat bo'ladi eke bu. Lüks salonu. Probegini kança dedi? 113 bin probegi bor. Multi rol koyulgen. Malibu'da çiholle bara bor. Avtomobil Audi sistemi Xitoychasidan qo'yilgan ekan. Tarpetkaga chexol, aqua printlar ko'rib turibmiz. Afshikamiz ham koja qilingan. Bu joylari qo'l tegib turadigan joylari. Chiroyli o'sha eko kojadan qo'yilgan. Oldi orqasini ochamiz. 7-dagi ko'ringlarda aytish esimdan chiqibdi. Shumkalari bor mashinani Nexon. Chiroyli balonlari bor. Uni holatini ham sizlarga tanishtirib o'taman. Daz akkumulyator ukraynsi yaxshi akkumulyator. Ko'rib turibmiz injektor. Holatlari avtomashinamiz benzin deken. Yaxshi konditsioneri bor, standartni tormoz, e-sigar pulti bor. Va'da qilganim Nexon balon juda zo'r. 215 ga 45 li 17 diskada 222 dizaynda diskaga albatta faralari bilan birga. Aka mashina benzinda yurdimi yo? Benzinda yuribdi, buni gazi bo'lmagan xudo xolasi. Benzinde minilgan ekan. Qoyil. Shuna mashinalarimiz ham bor mana. Shuncha sarf qilingan. Aka buni kraskasi qaysi tomonda qanaqa edi endi? Mashina eshigida bor. Mashina eshigida ozgina bor. O'zingiz mindingizmi tirikchilikmi aka? O'zlaring aka, dehqonchilik. Pulini kelishtirib qancha aytyapsiz aka? 10.5. 10.5ga bermading, ustiga yursa gaplashamiz. Ha? Bir 6000, 7000 puli bor, oyma-oy zo'rmoqchi bo'lsa ham kelishib olamizmi yo naqd pul bilan gaplashamizmi aka?
Chiriz bank bo'lsa imkoniyati bor. Uni bag'ida naqd bilan gaplashamiz deyaptilar do'stlar. Qiziqib ko'rasizlar, akam nomerlarini qoldiraman. Telefon nomer 99 639 0390 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlarimiz. Tavsiyamdagi navbatdagi avtomashina, lekin 15-yil demanglar, buni meninglar, xudo xolasa yaxshi avtomashina ekan. Narxini ko'taradigan deydi, lekin ruscha qilayotganda summasiga stoyishiy avtomashina. 233 ming yurgan, 2011 yil ishlab chiqarilgan Lacetti. Ikkinchi pozitsiya Zavodskoy. Zavodskoy ikkinchi pozitsiya, ko'ramiz. Balonlari yaxshi holatda. Sivinasigacha yangi, haqiqiy zavod, ikkinchi pozitsiya to'g'risi. Bir ko'p chiqqani uchun, ikki qilishgani uchun men urg'u berib so'radim, Zavodskoyni degan ma'noda. Mana hozir uni bir isbotlari mana bu tomonda bo'ladi. Rullar uzoqlashib yaqinlashadi, tepa pastga harakatlanadi. Bari bor, tarpetga, shipga yaxshi, audio tizimi Zavodskoy. O'tdi suvda bo'lyapti. Ulgisi ko'rsataman do'stlar, kamera bilan kirib boramiz. Aka buni motori yog'rasi qoti bejizolata aka. Yog'dan yoqqacha 300 gram rasxoti bo'lgan. Gazli hisobi bor. Tushunarli. ABS bor, konditsioner bor, ishlaydi aka. Ishlaydi. Kraskalari qanaqa edi? 3-4 ta detalda kraskasi bor. Demak, 3 ta detalda bo'lganda 30% atrofida kraskasi bor deyilyapti. Yaxshi, orqa pollar. Gazi temir. Hujjatlarda muammo yo'q aka. Sirasi bitaveradi. O'zingizning nomingizda hujjatda muammo bo'lmaydi. Narxini bir yopishtirib aytaylik. Minarmonga aka Lacetti so'ragan serop aka, narxini zo'r aytsak sotamiz. 8 dan ozroq ot beramiz. 4000, 4,5 ming puli borga. Bankdan bo'lsa chiqaveradi. Hujjatlarini aytib o'tdi. Aysizlar, telefon qilasizlar, albatta avtomashinani to'liq ko'rsatgan holatda sotib olasizlar, lekin istarali, chiroyli mashina ekan. Nomerni aytib qo'yamiz. 93 855 1488. Bozorini bersak, salomat bo'lasiz do'stlarimiz. Tavsiyamiz de Lacetti desam bo'laveradi, albatta istarali, chiroyli mashina ekan. Kobaltni navbatdagisi, ayz obunachilarimiz sizlarga ko'rsatadiganimiz oppoq qinasi. Yili yurgani qanaqa edi aka? Uniki 18-19 182 yurgan. 18-19 182 ming masofa bosib o'tdi. Valon holatlari ko'rindi uje. Anglab olish mumkin. Salon nochamiz pozitsiyasi, ikkinchi pozitsiya. Chexol taqildi, poligi bor. Nelonim, ya'ni qilingan 182 ming 662 km bosib o'tgani tarpetchi. Bari degandek orqasini ochgani pul qo'yishibdi bunga desam katta pulda nakanlashtirib yuboribdi. Katta kalit 19-yilgi mashina, shumka qilinmadi. Kobalt 5 shumka ham juda go'zal mashina o'zi. 1,5 motor, ABS konditsioner, gaz zapravka oldida, akkumulyator holatlari o'ta go'zal, chiroyli bo'ladi. Kraskalari qanaqa edi aka buni? Kraskasi toza. Mana shu yerda ozroq riftovkasi bor deyilyapti. Qoyan joyi toza, mana bu o'zi. Sal ko'chib qo'ying, kraska tezib berish kerak ekan. Mana dalil vazifasida turib-turibdi, hozircha tezib berish qiyin emas edi. Gazi temir, zapas balon ko'rdik. Holatlari yaxshi. Xudo xolasa go'zal. Hamma komplektlari joyida. Akam buni pulini kelishtirib aytaylik. Hozir o'sha soru 4 xil avtomashina ko'payapti. Kobalt, Gentra, Nexia 3, o'sha Lacetti'ga juda ham ko'p. Sizga kanalda bombasini qilib beramiz. Xudo xolasa yopishtiribdi aytaylik shunga. 1800 ham bor aka. 18 o'tib beramiz. 5000, 5,5 ming puli borga chiqadimi aka? Bankdan chiqaveradi. Azizlar, telefon qilasizlar, mashinaning holati o'ta ideal holatda. Nomerda aytamiz. Xudo xolasa, barakot uz deb aytinglar akalarimiz. Albatta yo'lida qilib berishadi. Telefon nomer 90 513 0075 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Xudo xolasa, sizlar osalang, hammamiz ham bir xursand bo'lamiz.
Videoda Spark'ta avtomat karavkalığı bilan devam ettiramiz dostlar. 19-yil 60 000 km yurgan avtomashina 60 partiyada ya'ni Andijondagi akamdan bir hujjatlarni so'rayman. Xudo xolasa muammo qilmasdan notarista pul sanaverasizlar. Balon holatlari yaxshi. Salonga to'xtaymiz. Avtomashina lyuks saloni bor. Xo'p, baka upravleniye kelib qoldi. Katta tablodan 60 000 629 audio sistema shu Bluetoothli yaxshi audio sistema Spark uchun chiqqan eng so'nggi rusumdagisi tarif etgan shifkalar yaxshi. Karobkamiz avtomat zavodskoy pult bilan chiqqan ekan. Do'stlar, shuni bir ko'rsatib o'taman sizlarga mana. Yana bir life hack deymizmi? Ma'lumot desam ancha to'g'ri bo'ladi. Xuddi shunga zavod qiladigan nima funksionalni berishyapti. Buni suqta olmadim kalatini. Mayli. Aşe uzun zavat köpüldü, zavat kılıyordu, yonkı verişler. Aynası kışta cüde faydalı, böyle adı. Bunun arası yüden durup yürgüz beyaz. Aki kiras kiası kanı ka bunu? Toz zaman. Toz zaman şimdi. Hüccetlere mamma bu meyde, o da halası. Gel. Hatarısı bir sana çoğru adı. Narkı? Narkı 9600'den yolunu kı veremiz. Şu narlı bir 3-4 bin pülü varam, telefon kısım gelişemiz mi? Fakat nakit bilenme ki. Bankdan bo'lsa chiqib o'radi. O'zaro variant nasiya qila olmaymiz, imkoniyatimiz yo'q deyaptilar. Nomerni aytib beramiz. 93 984 44 41 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Bermaganingiz bo'lsa bir eshitib qo'yinglar aka. 3002 9000 ga so'rashibdi, bermabdilar. Mashinani ko'rib olish Marg'ilonda bo'ladimi? Marg'ilon, hozir Marg'ilon hududida avtomashina agar shunga qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa telefonlashib akam bilan ko'rib sotib olaverasizlar. Next 3 diskalarda aytish yo'limdan yutarlibdi. Sparkga chiroyli turadi bu ham. Yani.